Diqqat, tezkor xabar. Kutilmaganda narx 1500 so'm bo'ldi. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Namangan viloyat hokimining 2022-yil 17-fevraldagi qarori bilan Namangan shahrida 2022-yil 1-martdan boshlab avtobusda yo'lovchilar tashish transportida yo'lovchilarni bir marotaba tashish xizmati yo'l kira haqining yangi tarif darajasi 1500 so'm deb belgilandi. Bu haqida Namangan viloyat transport boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi, deyiladi xabarda.